Assalomu alaykum hammaga. Hozir sizlarga скидка ga tushgan mashinalar bilan ko'rsatib o'taman. Hamma sevib haydaydigan BYD Chazor modellarimiz 16 million 700 mingga скидка tushgan. Hozir sizlarga mana shu videoda eski narxlarni yozib chiqaman и yangi narxlarni yozib chiqaman. Undan tashqari, BYD Champion modelimiz ham скидка ga tushgan. Xuddi shunaqa sizlarga hozir mana bitta eski narxini va yangi narxini ko'rsatib o'tib ketaman. Bu modelimizni birinchi pozitsiyasi. Bunga дополнительный opsiya qilib bodikit qilingan, yonlariga порог qo'yilgan. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, nomerimni ham qoldiraman, shu bemalol raqamga aloqaga chiqib murojaat qilsanglar bo'ladi. Mashinalarimiz hammasi наличие da, Chempionimiz ham, Chazorimiz ham наличие da bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalga obuna bo'lib, layk bosish esdan chiqmasa, hamma tanishilarga yuborib qo'yasizlar.